Voy, dijonisi. Bilasizmi, uyga kim keldi? Qiziq, sana onasi. Endigina ishdan kelayotgan bo'lsam, uyga kim keldi, kim ketdi, qayerdan bilaman? Baraka topkur. Singlingiz kepti, chaqalog'i bilan. O'zi yaqinda tug'ruxonadan chiqqandi. Hali chillasi ham chiqmagan. Ey, yaxshi-ku. Ha, o'zini uyi akesa kepti-da. Chaqalog'i bilan kelgan bo'lsa undan ham yaxshi. Chillasini chiqarib ketadi. Sen o'zing yaxshilab, parvarishlab, qarab berasan. Ha, nima deding? To'g'ri, yaxshi. Endi doim erlari yoki qaynonalar bilan kelardilar. Hozir bir o'zlari kirib kelganlarga hayron bo'lib turibman. Muncha vohimasan, onasi. Muncha vohimasan, ha. A singil bo'lgandan keyin akasini ko'rgan keladi. Har doim kelib yurgan joyi onasi. A undan keyin qaynonasini uyida haligi chaqaloqi bilan ozgina qiynalib qolgandir. O'shanga haligi bolasi oyoqqa turguncha 5-6 kun turib ketaman deb kelgandir-da. Shunga shuncha vohimam. Bu ovqating tayyormi? Tayyor. Qozon kabobni bostirib qo'yganman. Siz kelishingizni kutib turgandik. Juda yaxshi-da. Sinim har doim kelib yuribdimi? Mazza qilib bir sinim o'zini uyida ovqatlanib, bir dam olib, yayrab ketsin. Xo'p, bo'ladi. Kiring, kiring, kiring. Tezlashing, tezlashing. Tezlashing. Oppa, sinim. Amma qachon yuradi? Yana ozgina bor. Katta bo'lsa o'zim qarayman. Voy, aqlligim o'zimmi? Men futbolni o'rgataman. Velosiped haydashni o'rgataman. Kim birga o'ynaymiz? Ha, sizlar yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Sizlar qalaysizlar? Yaxshi. Qani, tez darsimizni qilamiz. Xo'p. Bor. Kitobingni o'qi. Sinim, yaxshi dam olding? Rahmat, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi. Haligi sinim. Bu 3 kundan beri shu yerdasan. Uydagilaring indamaydimi? Kiyovdan ruxsat olib kelganmisan, demoqchi edim-da. Yoki bolaning chillasini chiqargani keldingmi? Sinim, menga tortinmasan, bemalol aytaver. Yo'q, kiyovingiz o'zlari ruxsat bergandilar. Biroz muddat shu yerda turmoqchi edik. Bolani chillasini ham shu yerda chiqarmoqchiman. Lekin bunda bir qo'ng'iroq ham qilishmadi. Kelib xabar olishmadi. Ular ham sog'inishgandir, Durdonaxon. Yoki dadasi sizga qo'ng'iroq qilib so'rashdimi, hol ahvol? Yo'q, hech kim qo'ng'iroq qilmadi. Bezovta qilgilari kelmayotgandirdi. O'zi bunda bir kuyov tashlab ketish kerak edi. Chiroyli qilib olib ketish kerak edi. Endi xavotir olib aytyapmiz-da, Durdonaxon. Akangiz ham, biz ham bilasiz-ku, sizga qayg'uramiz. Qaynonam ham, kuyovingiz ham yaxshi insonlar. Agar sizlarga og'irligim tushmasa, biroz muddat shu yerda yashamoqchi edim. Ozgina o'zimga kelib olay. Endi sinim, sen xijolat bo'lma. Bu uy seni ham uy. Qancha yashasang, yashayverasan. Mana kelin o'zi senga yordam beradi. Bolani ham birga parvarish qilasizlar. Xo'pmi? Nima deding onasi? Rahmat akajon, boringizga shukr. Siz akangizni erkatoy sinalarisiz-u. Sizni erkaligingizni ko'taraveradilar-da. Qani onasi? Bizni kiyim mutazim olib beringchi, ishga ketishim kerak. Bahani sinim. Xo'p. Yaxshi davom. Oy, keling kinaya. Durdonaxon, yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Bugun uyimdagilar kelishmoqchi edi. Voy, buncha yaxshi. Hozir bolamni uxlatib sizga qarashib boraman. Yo'q, to'xting. Sizda bir gapim bor edi. Nima gap? Tinchlikmi? Shu mana shu xonadagi narsalaringizni olib, ana bu chekka xona bor-ku, qishki xonamiz. Shu yoqqa ko'chib o'tsangiz degandim. Kinaya,
Bolam ki xona sovuqlik qiladi. Har kuni derazasi ochiladi. Iltimos, xonada qola qoling. Yo. Bolalarim chaqaloqingiz ovoziga uxlasha olmayapti. Ammo bizning xonamizga kirmasinlar deyishyapti. Qo'ying, ular ham tinchgina yotishsin. Siz ham bemalol o'sha xonada yotaverasiz. Keniya, u xonani oynasi ko'p ochiladi. Bolam shamollab qolishi mumkin-da. Endi bu yog'ini to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Mehmonam 3 kunlik izzati bo'ladi. A men ham uyimga borsam 2 kundan ortiq yashamayman. O'zimni hurmatimni bilib qaytib kelaman. Endi ketguningizcha shu de, Durdona xon. Shunaqa de. Siz nima desiz shu kuni? Xafa bo'lmang endi. Ana ko'ringlar. Ajoyib. Zo'r bo'lmoqda. Qara ana. Dadu, adam aytdilar. Hali bizani ammamnikiga borar ekanlar. Shunaqami? Zo'r-ku unda. Unda biz ham boramiz. Hammamiz birgalikda boramiz. Ammam biram yaxshi ko'raman, zo'rladi. Meni ham ammam juda yaxshilar, dadajon. Faqat oyim yoqtirmaydilar. Nimaga yoqtirmaydi? Bilmasam. Nuqul bizga urushadilar, gaplashtirmaydilar. Bizanikiga kelgandilar, chaqaloq bilan sovuq xonaga chiqarib qo'ydilar. Bizga ovqat topib kirsak, urushib chiqarib yuboradilar oyim. Iya, qiziqmi oying? Nimaga unaqa qiladi? Axir uni chillali chaqalog'i bor shekil. Mayli, qo'yaver bolam. Sen kattalarning ishiga aralashmagin. Menchi onangga hammasini o'zim tushuntirib qo'yaman, xo'p? Xo'p. Dada, endi xolamnikiga boramizmi? Bo'lmasam endi hammamiz birgalikda boramizmi? Dadang ham kelib qolgandir-a? Ha. Qani bo'lmasam ketdik. Yuringlar. Voy, baraka topinglar bolalarim. Yuringlar. Azam, Abdulaziz. Qani, mana bu salatlar tayyor bo'ldi, olib kirib turinglar. Mana sen choyingni olib kir. Ehtiyot bo'l faqat. Kelinoy, bolam uxlatdim, qarashib qo'yaymi? Yo, siz ovora bo'lmang. Menimcha xonangizda o'tirganingiz ma'qulroq. Bilasiz-ku, endi ular ham bu yerda ekanligingizni so'rab, so'roq qilishsa nima deyman? Endi to'g'ri tushunasiz. Akangiz kelsa-la chiqib ko'risharsiz. Endi bilasiz-ku, o'zaro qarindoshlarim bilan, urug'larim bilan gaplarim bo'ladi-ku. Xo'p, lekin kirmasam xafa bo'lishmaydimi qarindoshlaringiz? Yo. Siz bemalol xonangizga kirib o'tiravering. Aksincha, tashqariga chiqsangiz muammo bo'ladi menimcha. Mayli, keni, bu ish bo'lsa chaqiring, yordam beraman. Kun bo'yi xonada o'tirishim xijolatli bo'lyapti. Ishlaringizga yordam beraman. Mayli, boravering. Aytgancha, idish tovoqlarni yuvib, vaqtida bizga yetkazib berib tursangiz, ana sizga ish. Xo'p. Ammo siz hech narsa yemadingiz-ku, qorningiz ham ochib ketgandi. Yo'q, qornim to'q. Hozir mehmonlarni kuzataylik, keyin birga choy ichamiz. Mehmonlar ketib bo'lishdi. Siz bu yoqda idish yuvish bilan varasiz. Dasturxonda hech narsa qolmadi ham. Mayli. Bolasi. Voy, dadajon, siz yaxshi keldingizmi? Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Rahmat. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Bugun uydagilarim kelishgandi. Sizga salom aytib yuborishdi. Shunaqami? Salomat bo'lsin. Xursand qilib jo'natdinglarmi ishqilib? Ha, albatta. Sizga shirinliklar olib qo'yganman. Qorningiz ochmi? Qornim to'qroq, mayli shirinlik bo'lsa yeyman. Bo'ldi, hozir olib kiraman. Ha. Assalomu alaykum adajon. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Sizlar yaxshimisiz? Rahmat. Chaqaloqing yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi. Charchab qolmayapsizlar? Yo'q. Yaxshi. Qani. Voy, bismillah. Adajon,
Qoringiz to'q bo'lsa kerak-a, sizga shirinlik olib qo'ygandim. Ha, qornim to'qroq edi. O'rab olsam mayli. Kelinglar. Seni o'tir, birgalikda shirinlaymiz. Yo'q, yo'q. Ularni qorni to'q. Biz yeb olganmiz-a. Bolalarni ham, Durdonaxonni ham qonlari to'q. Ha. Ovqatlandik. Durdonaxon shu chaqaloqingiz ovozi eshitilyapti-da. Bir borib qarang-chi. Xo'p, xo'p, hozir. Bor, sanam. Xonangga kirib. Joylaringni tayyorla. Dadasi, shu siniz. Rosa qovog'ini sob yuribdi-da. Mehmonlarni yonida ham rosa izza bo'ldim. Tezroq sinizni uyiga ketqizib yuboraylik. Esing joyidami onasi? Men qanday qilib o'z sinimga uyinga ket deb aytaman. Undan keyin mana uy yumushlarga qarashyapti. Hamma joyi supa-sudir, ovqatlaringga yordamlashyapti. Hatto bolalaring darslarga ham yordamlashyapti-yu. Yana nima kerak senga? Ortiqchalik qilyaptimi? Nega aytolmas ekansiz? Uyinga bor, issiq joyingni sovutma deb aytsangiz bo'ladi-yu unda, aka bo'lib. Axir bu akalik burchingiz-ku. Esizdami? Yangi kelinligimda urushganimizda uyimdagilar kelib meni tashab ketishgan-ku. Ha endi u paytda ayb o'zingizda edi-da onasi. Hali yosh eding, ko'p narsani tushunmasding. Mayli, nima bo'lsa ham sinizdan so'ring, biling. Uyiga borib qo'ying. Sabr qil onasi. Sabr qil. Seni men bir umrga kelmagandir. Yana qancha sabr qilish mumkin? Vaqt soati yetib o'zi uyga qaytib borib qolar. Hali nima bo'lganini ham bilganimiz yo'q. Undan keyin kelganiga endi bir bo'lsa 2 hafta bo'ldi shekilli onasi. Ozgina sabr qilib tur. Men yana bir gaplashib ko'raman. Oling yeng. Rahmat. Tavba. Kelinoyim nega meni bunchalar yomon ko'radilar? Axir ularga sira ham yomonligim tegmaydi. Hech bo'lmasa yarim kosa ovqat ham olib qo'ymabdilar. Bir kosa ovqat kimni o'ldiribdi? Oyjon. Shunaqangi qadringiz o'tyapti. Qani endi siz bo'lganingizda balkim bunaqa bo'lmasdi. O'z akamni uyda sig'indi bo'lib yashayapman. Menga dalda bo'lgani keldingmi hozir endi? Mani yupatish uchun keldingmi? Ovora bo'lma baribir. Qaytarib kelmayman. Ostonamga ham qo'ymayman hatto. Nima desang de. Nishtasi kelib ketdi. Beshik qilib kelish kerak. Shundan keyin keladi kelin. Ungacha kelmaydi. O'rta, o'zingmisan? Hech o'zingga o'xshamayapsan. A 2 yosh baxtli bo'lsa bo'ldi-ku. Onasan-ku. Ha qo'ni qo'shini qarindosh urug' oldida ham axir beshik degan narsa bo'ladimi axir? Do'st keladi, dushman keladi. Ularni ko'zini oldida bo'lish kerakmi shu narsa? O'rtajon, qo'ni qo'shnilar bilan nima ishing bor? Bitta akasi bo'lsa, ota-onasi bo'lmasa, kenaysa qanaqa muomalada bo'ladi? Tushungin, unda o'rtoq, tushungin. Nima ishim bor? Beshik qilib kelsin, ana kirib kelsin, yuzi ham yorug' bo'lsin. Bir yetim kelin olgan ekan, bitta beshik ham ko'tarib kelmadi degan gap menga kerakmi? Eshikni ham ko'tarib kelish kerakmi axir? Do'st dushmanni oldida. Beshik qilishga sharoiti yo'qdir-da, shuning uchun qilmagandir. Oyog'ini zo'rg'a tortadiganlarniki deb qiladi beshik. Bu nima ular holatdami? Voy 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 voy, o'rtoqjon. Qiziqsan-a, o'rta. Sen nima uni yonini olyapsan? Yo'q, men ularni yonini olayotganim yo'q, o'rtoqjon. Shunchaki bor gapni aytayapman. Uni yoshlar baxtli bo'lsa bo'ldi-ku. Men senga qadirdonman, sen menga qadirdonsan, to'g'rimi? To'g'ri? Ha? O'g'lingni baxtsiz bo'lishini xohlamayman. O'g'ling uni yaxshi ko'rsa. Shu qiz bilan baxtli bo'lsa. Voy bitta baxt bilan qorin to'yadimi? A? Obro' degan ham narsa bor.
O'rtoqjon, shu beshik to'yini qilishga o'zingni sharoiting yetadi-ku, a? A? Hamma narsa qo'lingdan keladi. A mana kelinim kelin tomon qildi desam bo'ldi. Hamma narsang yetarli. Boy buchcha bo'lsang. Voy, nima qilar ekanman? Qitkisin. Qo'lidan kelgancha qitkisin, eshikdan katta darvozalardan ko'tarib olib kirsin. Mishiklarni ko'tarib kirsin. Men kutib olay. Atrofimdagi qo'ni qo'shnilar, do'st-dushmanlarni oldida xursand bo'lib, kerilib, mazza qilib kutib olmayman. Menga shu kerak. Voy, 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 voy. Ey, ahmoq xotin ekansan, ey. Chillalik bolasi bilan kelinini ko'chaga haydading, a? Ey, qoyil qolmadim senga. Et. Umuman gapim yo'q senga. Bo'ldi. Yaxshi bo'pti, yaxshi, ajab bo'pti. Kim chaqirdi seni? Seni maslahating kerakmidi menga? O'rguldim. Bor. Asabim o'ynaydi. Bu ham. Ol, bolam, ol. Shirinliklardan olinglar. Qani? Oyi, ammamni ovqatga chaqirmaymi? Ammang chaqaloqqa qarayapti. Sen ol, ye, yeb olaver. O'zi ovqat kerak bo'lsa chiqadi. Doim shunaqa qilasiz. Keyin ammam xafa bo'lib xonalarda yig'lab o'tiradilar. Xafa bo'lsa bo'lar, menga nima? Ammam nega xafa qilaverasiz? Sizga ular nima qildilar? Sen kattalarning ishiga aralashma. Nima qilishni o'zim bilaman, tushundingmi? Ammamni sovuq xonaga chiqarib qo'ygansiz. Bizning xonamizda uxlasalar bo'lardi-yu. Sira ham keragi yo'q. Sizlarning xonangiz o'zi shundoq ham kichkina, tor. Ammang xonaga sig'maydi. Sadilar. Esin, ko'p gapiraverma. Keyin dars qila olmay qolasizlar. Anavi chaqaloqni ovozi tinmaydi, jag'i ochilgan. Menga sizlarni darslaringiz muhim. Darsni ham qilaverardik, ammamiz bizni xonamizga ortiqchalik qilmaydilar. Menga qaralaring. Shu gaplarni gapirishi ammang senlarga o'rgatib yubordimi? Ammam hech nima deyotganlari yo'q. Suv xonada qiynalib ketdilar axir. Rahimimiz keldi. U xona qanaqa sovuqligini bilasizmi? Bu yog'i bilan senlarning ishing bo'lmasin. Senlarga kim qo'yibdi kattalarning ishiga burun suqishni? Qani, ol, ye. Bo'yoqqa. Ol. Ana, sizga ovqat olib keldim. Rahmat. Maktabga bormaysizlarmi? Siz yevolaring keyin boramiz. Katta rahmat sizlarga. Yaxshiyam sizlar borsizlar. Oying qani? Hozir do'konga chiqib ketgandilar. Xo'p, mayli, o'tiringlar. Voy shirinim man. Qarayin. Katta rahmat sizlarga. Iloyim baraka topinglar. Ammo siz ovqatingiz yevolaverin, xavotir olmay qarab turamiz. Xo'p. Ey, senlar. Nimaga bu yerda o'tiribsizlar? A? Maktabga borish o'rniga ammingga, erganikka qoldilaringmi? Qani tur, tur. Yoki ammi, chaqaloqimga qarab turinglar deb qo'llaringa tutqizib qo'ydim-a? Maktabga ammi boradimi senlarning o'rningga? Unaqamas, oyi. Unaqamas. Keney, bolalarni urushmang. Bola tinchgina har kuni maktabiga borib kelishardi. Endi sizga xizmatkorlik o'tishibdi-da, a? Nimaga unaqa deysiz? Axir o'zimni jallarim-ku, Keney. Siz shu yerga kelganingizdan beri bizga faqat zarar istayapti. Bildingizmi? Shunchalik ham zarar ko'nanda bo'ladimi odam, a? Qani? Ikkala o'yinam. Tez maktabinga jo'na. Yo'qol ko'zimga ko'rinmalaring. Men Keney. Hammasiga siz aybdorsiz. Bolla ko'rmaydi onasi? Bolla buvisiniki ketishgan. O'sha yerda yotib qolishadigan bo'lishdi. Ha, aytuvding, ha, aytgancha. Durdona ovqatga chiqmadi-ya? Durdona xon bolaga qarayotgan edilar. Birozdan keyin chiqib qolsalar kerak. Ha, unda men kirib dam ola qolaman onasi. Juda charchaganman. Ovqatingizni oxirigacha yeb qo'ying, endi qolib ketmasin. Yo'q, qornim to'g'roq edi. Rahmat onasi. Men kirib dam olay, juda charchadim.
Mayda onda. Men sizi kiyimlaringizni dazmollab qo'yaman. Mayli, mayli. Uxlay qolgan endi. Nimaga bezovta bo'libdi bu? Yo, qorni to'ymadimikan? Akina tinchlikmi? Nega bu tuni bilan chiroqni o'chirmaysiz? Odam degan ham shunaqa ko'p ishlatadimi chiroqni? Kenay, uzr. Bolam chiroq yorug'ida uxlashga o'rganib qopti. Chiroqni o'chirsam dodlab yig'layapti. O'rgildim, chaqaloqingizdan ham, o'zingizdan ham. Timmi dazmol qilasiz. Issiq suv, sovuq suv. Umuman ayamaysiz. Dazmolni-ku soatlab ishlatyapsiz, bilasizmi? Qancha pulga tushyapmiz? Bir tasavvur qilib ko'ring, pul topish osonmi hozirgi kunda? Siz keldingiz-u, ro'zg'orimdagi barakani o'chirib yubordingiz. Uzr, kinaya, bolani kiyimlarini dazmol qilmasam bo'lmaydi-da, axir o'zingiz ham bola boqqansiz-ku, tushuning. Sal tejamkorlikka ham o'rganing. Bu sizga eringiz uyi emas. Eringiz uyiga borganda bemalol ishlatasiz. Tushundingizmi? Oy, kinaya. Ha, nima qilyapsiz? Kechki ovqat tayyorlamoqchi edim. Shart emas. Tayyorlamang. Nega? Bugun akangiz bizni oilaviy restoranga olib boradilar. Faqat siz yosh bolangiz bilan restoranga bora olmaysiz-da. Shamollab qolishi mumkin. Biz restorandan chiqib, xiyobonga aylanishga boramiz. Yana sovuq qotib qolmasin. Shunga bitta o'zingizga ovqat qilib yurmang, bekorga uval bo'ladi. Mayli, lekin muzlatkichda hech narsa yo'q ekan, shunga nima qilishni bilmay ovqat tayyorlayotgandi. Yo'q bo'ladi-da. Akangiz qaysi biriga yetqizsin? Shuncha odamni boqishni o'zi bo'ladimi? Siz kelganingizdan beri uyimizda, ro'zg'orimizda bir baraka yo'q. Hali u deysiz, hali bu deysiz, pampers, kasha. Ana, eringizga qo'ng'iroq qiling. Kelib tashab ketsin. Ovqatni. Yig'ishtirib qo'ying xullas. Dadasi? Bugun adashmasam, oyligingiz oladigan kuningiz-a? Ha, nima edi? Ishdan kelishingizda klubni shirinli olib keling. Nimagadir rosa yegim kelyapti. Kimga? Sizga? Yegis keldim. Xuddi bosh qorong'i bo'lgan yosh kelinchaklarga o'xshaysiz, savola jonisi. Mayli, mayli, olib kelamiz. Nima desangiz, shu, shu. Xo'sh, o'g'illarim, sizlarga nima olib keling? Menga muzqaymoq. Menga shokolad. Yaxshi. Ishdan kelishimda hamma aytganinglarni olib kelaman. Xo'pmi? Akajon, agar iloji bo'lsa, bolamga taglik olib keling. Boshlandi. Durdonaxon, pampers qanaqa zararli ekanini bilasizmi? Har kuni ishlatasiz. Bunaqada kezib topgan puli bolangizni tayligiga ketib qoladi-ku. Sizni dastingizdan akangizni maoshi zo'rg'a ro'zg'orga yetyapti. Uyda umuman ortiqcha pul yo'q. Ishlatmang pampers. Kinaya, bir kunda bir marta ishlatyapman, xolos kunduz oddiy matodan foydalanyapman. O'zi bitta pampers nech pul turishini bilasizmi? Oldingizmi? Hech qiziqdingizmi? Belingiz og'rimaganda, akangiz top kelgan pullarga bemalol ishlatib o'tiribsiz. Bo'ldi qiling. Rostdan ham de dadasi. Bo'ldi qil dedim senga. Qaynonangiz bunaqa pampersli ishlatmang, kelin. Bular zarar deb o'rgatmaganmi? Singlim. To'g'risi, kelin to'g'ri aytibdi. Bilasan, bu hozirgi taqiqlarni juda zarari ko'p ekan. Undan keyin bu bolangni ham qiynab nima qilasan? Va? Ke shu arzimagan narsaga palon so'm pul sarf qilmaylik. Xo'pmi? Bu pulicha qimmat turar ekan deb qurmag'urri. O'tgan safar ham palon so'mga olib kelganman-da singlim. Mayli, xo'p. Nima desangiz shu. Bopla desa adasi, shunaqa qattiqroq turing. Xafa qilib qo'ydim.
Bopti pulim qolsa taklig'i ham olib berarman. Bopti men ishga ketdim. Urush janjal qilmalaring iltimos sizlardan. Yuringlar bolalar, maktabga tashlab o'taman. Durdona xon, bu chaqaloqingiz ovozi o'chadimi yo'qmi? Akiz endigina ishdan keluvdilar. Qonlari och bo'lsa, nima yeb, nima ichayotganimizni bilmasdan o'tiribmiz. Buncha buni ovozi butun mahallaga eshitiladi-ya? Tovba. Nima gap? Nima bo'ldi senga? Tishlimi? Ancha yig'layapti bu. Biron joyi og'rimayaptimi-kun? Aka, bolani qorni to'ymayapti. Menimcha kasha berish kerak. Ana bo'lmasam Ana, endi kashasini ham biz olib berishimiz qoluvdi. Mayli onasi. Senimi unaqa urushma, asabiylashma. Bitta kasha bo'lsa, ertaga olib beraman. Bola yig'lamasa bo'ldi-da, to'g'rimi? Mayli akajon, kerak emas. O'zi akiz oilalarini zo'rg'a u oydan bu oyga yetkazayotgan bo'lsalar, endi shu ham ortiqcha edi bizga. Kasha o'zi nech pul turishini bilasizlami? Bizani bolalar ham kasha yemasdan katta bo'lgan. Sizni bolangiz bolayu, bizniki bola emasmi? Ro'zg'orga qarash kerak, ularning ham osh-ovqati bor. Bitta kasha bilan bir joyimiz kamayib qolarmidi? Ha? Nimaga tushunmaysan? Hamma bola har xil bo'ladi. Qaysidir bola sutga to'ymay qoladi, qo'shimcha ovqat berish kerak bo'ladi. Nima o'zing bola katta qilmaganmisan? Ayol kishi bo'lib turib tushunmaysan? Jonimga tegdi hammasi. Bilganlaringni qilinglar. Sinim, sen kelinni gaplariga ahamiyat berma. Kelining o'zgina asabiy bo'lib qolgan, xo'pmi? Ertaga albatta kashasini olib beraman. Mazza qilib yeb oladi, ha? Qar. Voy, qaycha. Vay, sinim. Sen hech narsani o'ylama. Xo'pmi? Kir. Mehra onası. Ne bunca bu? Sinimi bunca tutkulamasın. Narsalarini qizg'anasan. Buncha ko'p qo'yasan. Dili og'rib qoladi deb o'ylamaysan. Senga nima yomonlik qildi sinim? Dadasi, mana shu siningizni papalab olib o'tiravering. Nega kelgan, nimaga kelgan aytmayapti-ku. Uyda janjal bo'lgandirki. Mana shu yerga kelib olgan. Uydagilar ham xabar olmayapti. Sog'inishmayaptimi-kun chaqaloqini? Mayli, onasi shunga asabiylashmagin. Men ertaga o'zim singlim bilan bag'richa gaplashib olaman. Nimaga kelgan, qachon ketadi, tinchlikmi o'zi deb ochiqchasiga gaplashamiz. Xullas, dadasi, men qaynonasi bilan eriga qo'ng'iroq qilmoqchiman. Qanaqa erki, qanaqa qaynona o'zi? Shu paytgacha kelinidan, bolasidan xabar olmaydimi? Esing joydami seni? Nega qo'ng'iroq qilarkansan? Bilmasdan turib qo'ng'iroq qilib, hammasini rasosini chiqarmagin, yana biron narsa boshlamoqchimisan? Aytyapman-ku senga, oldin men seni bilan ochiqchasiga gaplashib olay. Keyin nima bo'lganini bilaylik. Shunga qarab nima qilishni o'zim hal qilaman. Siz mana shu siningizni yoningizda olib o'tiravermang. Nima boshingizga yostiq qilarmidingiz? Bolasi chaqaloqining ovozi shundoq jonimga tegdiki, biram baland. Bo'ldi onasi. Bo'ldi. Asabiylashma. Endi bola bo'lgandan keyin yig'laydi-da, baraka top ko'r. O'zing ham bola katta qilgansan-ku. Bir yuvoshgina bo'lsa ham mayli edi-ya. Jimgina yotsa. Arillayveradi. Mana shundoq bo'lib ketdim. Yetmaganiga bolalarimni ham o'ziga enaga qilib olgan. Tavba. Sen ham ayol kishisan-ku axir. Sen ham bola katta qilgansan. Biron narsa bo'lgan bo'lsa, bo'lgandir. Oilada nimalar bo'lmaydi deysan. Aytyapman-ku, ertaga gaplashib, hammasini o'zim hal qilaman. Mundoq chiqib, keneyi, ish bormi, qarashaydimi-di? Doim hamma narsani o'zim qilaman. Qachon shu seningiz uydan ketarkini? Qachon uyiga daf bo'larkan? Agar ketmasa, men ketaman. Xo'p dedim-ku. O'zi ikki o'tni orasida qolib ketdim shekilli-ya.
hal qiling. Xo'p dedim-ku, onasi. Assalomu alaykum ammajon. Ishton almashtiraverib charchab ketgandirsiz. Mana jiyanimga pampers olib keldik. Nima qilardinglar ovora bu? Pulni qayerdan oldinglar? Oyim bilan dadam maktabga ishlatasiz deb bergan pullarni yig'dik. Maktabga bergan pullarini yig'ib jiyanimga pampers oldik. Bekor qipsilarda oila bilsalar urushadilar. Undan ko'ra o'zingizlar yemaysizlarmi shu pulga? Ha? Sahiboyvachcha, senlar hali dadangning pulini mana shunaqa narsalarga sarflab yuribsanlarmi? Qo'zi senga ko'rsatib qo'yaman. Urmang, o'chiravozingni. Ko'zingni yoshini oqizma menga. Yolg'on gapirganni jazosi shu bo'ladi. Kimdan o'rganding gapirish yolg'on, ha? Yo mana bu hammangni o'rgatdimi? Kelinoy, qo'ying, arzimagan narsan deb jiyanlarimni urmang. Siz umuman aralashmang, xo'pmi? O'z aslida hammasiga siz aybdorsiz. Pampers kerak, kasha kerak, u kerak, bu kerak deb urganingiz uchun bolalarim mana shunaqa yolg'on gapirishni o'rganishdi. Bolalarimni qo'lini egri qilib qo'yibsiz. Ha, balki uy zo'rga yetgandirsiz, ha? Oya, ammamda ayb yo'q. O'chiravozingni, o'chirdingiz. Hammang jonimga tegdilaring. Mana bu chaqaloqingni ovozi, o'zingni ming'irsig'ining mana shu yerimga keldi. Tez narsalaringni olginda, mana bu chaqaloqingni ham olib chiqib ket. Bo'lmasa, men bolalarni olib o'zim chiqib ketaman. Ol bolangni, yuqor bu yerdan. Jonsa, ovqat tayyor. Yuring. Pop. Bugun ovqatni kim qildi? O'zim, o'z qo'llarim bilan. Nahotki. Har kuni Durdona singlim qilardi-yu. Aytgancha. O'zi qayerda ko'rinmay qoldi? Oyim ammamni uydan haydab yubordilar. Nega unaqa deysan? O'zlari chiqib ketdilar-yu. Aldamang, ammamni haydab yubordingiz-ku, yig'latib. Nima? Bular nima deyishyapti? Bu nima qilganing? Senda so'rayapman, bu nima qilganing? Bu sho'rlik sinim qayerga boradi? A, qayerga boradi? Qo'ying, ketsa ketar, o'zidan tinchsin. Hey! Nima? Bu uyda meni hurmatim yo'qmi? Bu uyda meni o'rnim qolmabdi-da, shunaqami? Nimaga meni ruxsatimsiz sinimni uyga haydaysan? A, nimaga haydaysan? Men ota-onamga umrimni oxirigacha singlimga g'amxo'rlik qilaman deb va'da berganman, tushunyapsan? Va'da berganman. Dasajonsi, qo'ying, qizishmang. Men ham ularga yomon bo'lsin deganim yo'q, oilasi bilan birga bo'lsin deganim. Ovozingni o'chirdim. Telefoni ham o'chiq. Kechiring, dasajonsi. Men biroz jahl ustida unga gapirib yuboribman. Qayerda ekan? Qayerda bo'lishi mumkin? Sen xotin bilan valaqlashib o'tirgandan ko'ra, sinimni topib kelaman. Qaytib kelganimdan keyin sen bilan boshqacha gaplashaman, bilib qo'y. Dada, bizam siz bilan. Mayli, yuraver. Sinim bitgan ham kelmadi deylar. Ha, aka, kelmadi. O'zi qachon chiqib ketgandir? Chaqaloqi bilan ko'chada sarson sargandon bo'lib yurgandir kelinim sho'rlik. To'g'risi kenaysi bilan ozgina gap talashib qopti. Shundan keyin uydan chiqqan. Endi ayollarni bilasiz-ku. Shundan keyin chiqib ketibdi, qayerga ketganini ham aytmagan.
yok, yok. Yok. Men kelinimge beşik toyu kattaraq dabdabali kılıp ötkizemiz. Akeyizge yaşılap tayillayın. Dib aytdım. Beçere kelin akamı şarayit ağır. Onun üstüge fakat maaş bilen yaşaşadı. Kandoq kılıp ciğerlerimi nasibasını kısış istemeyemendim. Men bosa tekrar tekrar aytaverdim. Akeyizge aytdiz mi? Esizden çıkıp qalmadı mı? Dib. Mana şu gap ulguru tekrarlayverdim. Ana uşandan keyin kelin ketip qoldi. O'zi hamma ayb o'zimda. Oyi, o'zingiz ayblami? Sizda ayb yo'q. Bola be, ayb o'zimda. Betob bo'ldim. Hatto kasalxonada ham yotib chiqdim. Shuncha eshiklarga bordim. Yuring kelin, qayting dedim. Yo'q, qaytmadim. Men pishaymonman. Shu gaplarni gapirganimga men pishaymonman. Mayli oyjon, bo'lar ish bo'ldi endi. O'zingizni ha deb ayblayman iltimos. Lekin singlingiz sizni juda ham avaylar ekan. Aka, yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. Haligi singlim menga bu haqda hech narsa demagan edi. Bo'lar ish bo'pti. Mayli. Unda men senimni qidira qolay. Mayli, yaxshi o'tiringlar. To'xta aka, men ham siz bilan boraman. Ha, mayli. Bo'pti oyijon. Boraq, boraq bo'lib. Lohim Alloh o'zi asrasin. Eson omon kirib kelsin. To'xta, ey, ey bola. Abdulaziz, to'xta. Ey mashina. Kelin, o'zingizga keldingizmi? Kelin. Senim, odamni qo'rqitmagin, jon senim, ko'zingni ocha qo'ygin. Baki tez yordam chaqirarmiz, ha? Ana o'ziga keldi. Voy, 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 ana keldi. Durdona, o'zingga keldingmi? Senim, yaxshimisan? Voy, yaxshisiz, kelin. Jiyanim yaxshiman. Voy, sog'man. Qimirlama. Yot bo'lam, yot. Jiyaning yaxshi, xavotir olma, soppa sog'. Ozgina qo'rqib ketibdi xolos. Sen ham qo'rqqaningda hushingdan ketib qolding-da. Yaxshimisan? Oyi, bolamchi, bolam yaxshi. Yoting, yoting, yoting. Bolangiz yaxshi. Ovqatlantirdik. Ancha sovuq qotgan ekan. Uxlab qoldi. Qotib uxlab qoldi. Xavotirlan. Bizani qo'rqitib yubording, Durdona. Shukr, hammasi yaxshi endi. Shukr, shukr. Endi shunday qilib yotaverasizmi? Ha, yarash oshini qilmaysizmi? Kennayizga mana shay turibdilar. Yordam beraman deb. Voy Quda xola, siz xavotir olmang. Sizlar bemalol gaplashib o'tiraveringlar. Men o'zim hammasini tayyorlab kelaman. Qandoq bo'lar ekan-a? Qanddek bo'ladi Quda xola. Hozir bir pastagini tayyorlayman. Quda xolasi beshik to'yini ham chiroyli qilib, dabdabali qilib o'tkazib, beshiklar olib kelamiz hali Quda xolasi. Dunyolarga ishonmayman uni men. Ranjitsalar og'riydi ko'nglim. U baxtiyor bo'lsa men baxtiyor dunyoda eng go'zal yagona singlim dunyolarga ishonmayman uni men ranjitsalar og'riydi ko'nglim u baxtiyor bo'lsa men baxtiyor dunyoda eng go'zal yagona singlim ko'ngli orzularga Akasin erkesi ey gülayım Ozu'yı da bugün aziz mihmanım Dünyada en güzel yeganesinim Yo, endi unaqamaz.
Oylab, oylab bir qarorga keldim. Kelinim juda ham to'g'ri aytgan ekan. Kam xarajatgina qilib to'y o'tkazamiz. Isrofgarchilik, unaqa boshqa hali ko'z-ko'z kerak emas. Eng asosiysi nabiram sog'salomat bo'lib katta bo'lsin. Shunisi kerak menga bolam. Sizni qiynab qo'yganimiz uchun. Kechiring, xo'pmi bolam? Bizdan xafa bo'lmang. Amma yaxshimisiz? Qo'rqitdingiz-ku? Ketaylik, yuring. Ammangizning uyi shu yer. Endi sizlar tez-tez kelib, ammalardan xabar olib turasizlar. Xo'pmi bolam? Durdonaxon. Iltimos sizdan bizdan o'tgan bo'lsa, mendan o'tgan bo'lsa, kechiring. Endi shunday ishlar bo'lib ketganiga ming afsusdaman o'zim ham. Mana akizu uyi siz uyingiz. Bemalol kelib ketavering. A o'zingiz kela olmasangiz, a dadasi mashina bor. Bemalol o'zimiz sizni ko'rgani boramiz. Kebam ketaverasiz. Meni kelinim yaxshi. Hammani kechiradi. Shunaqami? Qani turing bo'lmasa, osh harakatini qilamiz bo'lmasa, a? Bahonada bir oshimiz ekan, doya. Albatta, albatta. Ana. Turaqa, ehtiyot.